Qayerga ketding? Xotinim yo'qolib qoldi. Qayoqqa ketdi? Nima yig'layapman? Undan ko'ra izlab topganim yaxshi. Xotin qanisan? Qayoqqa ketding axir? Yo'q, xotinimni o'g'irlab ketishdi. Endi nima qilaman? Yangi xotin olsammicha? Yo'q, xotinimni topishim kerak. Ketdim, yaxshi izlab ko'raman. Tezroq topmasam bo'lmaydi. Alo, bu Jo'xami? Ha, Jo'xa, nima gap? Xotining bizni qo'limizda. Nima? Qo'lingda? Tez qo'yib yubor, ahmoq. Qo'yvor. Qo'yvadim janob. Qo'yvordik xotiningni. Nima? Yerga qo'yib yubordingmi? Jinnimisan? Tez ko'tar. Ko'tar. Bu yanami? Bo'ldi, ko'tardik. Nima? Yana qo'lingga ko'tardingmi? Tez stulga qo'y. Stulni qayerdan bildi? Mayli, stulga qo'y. Hozir janob. Mana qo'ydim. Bo'ldi, qo'ydik stulga. Nima xohlaysan axir mendan? Nimaga xotinimni o'g'irlading? Xullas, bizga 99-qishloq kerak. U qishloqni menga olib berishga yordam bersang, xotiningni qo'yib yuboraman. Aniq qo'yib yuborasanmi? Va'da, qo'yib yuboraman. Bo'pti, unda men senga yordam beraman. Faqat 1 kun sabr qil. Ha, bo'pti. Xullas, xotin nimadir qilishimiz kerak. Xo'p bo'ladi janob, hozir nimadir qilaman unda. Davay. Endi nima qilaman? 99-qishloqqa borishim kerak, lekin bu yerdan taksi topish problema bo'lsa kerak. Xo'sh, taksimi? Voy, taksi to'xtang. Assalomu alaykum janob, bu taksimi? Yo'q, traktor. Traktor bilan taksi qilyapsizmi? Ha, shunaqa, qayerga borasan? To'xting. Ha, mana shu janob, shu yerda to'xtatib yuboring. Javna qishloq ichiga borib tashlashingiz shart emas. Unda tush. Pulni ber. Mana pulingiz, oling, yaxshilikka ishlatasiz. Sen menga izvasiya qilib pul berdingmi? Bo'pti, sog' bo'l, ketdim qarochi. Oho, brat, farsajni ko'p ko'rganmi deyman-a? Dreamga o'xshaydimi? Rostdan ham Dreamga o'xshar ekan. Kelib bu yoqda Dream taksichilik qilib yuribdi. Hammaning javob. Men tezroq borib xotinimni qutqarishim kerak axir. Qishloqda qanday ularga olib bersam ekan-a? Janob mer oldiga tez boring. Janob mer, qayerdasiz? O'tib ketdimi? Tez qaytib kiray. Voy, eshik kim qo'yib qo'ydi bu yerga? Eshikni yo'qotmaysanlarmi? Bu yerda eshik nima kerak edi? Janob mer, assalomu alaykum. Janob mer, banditlar xotinimni o'g'irlab ketishdi. Ular menga shart qo'yishyapti. Qanaqa shart? Nima bo'ldi? Xullas 99-qishloqni bersak, xotinimni berar ekan, bo'lmasa berishmas ekan, boshim og'rib ketyapti. Tushunarli. Unda menda bitta reja bor. Qanaqa reja? Hozir yer ortimda ko'rsataman. Janob mer, Tur Jo'xa, yiqilasan. mana boryapman. Alo, qishloq tayyormi? Yo'q, qishloq tayyor emas. Qishloqlar chiqmayapti qishloqdan. Unda menga janob mer va hujjatlarni olib kel. Xo'p, xotinim yaxshimi? Xotiningmi? Xotining-ku yaxshi-da. Mayli, xotining yaxshi. Agar nimadir bo'lsa javob berasanlar. Bo'pti, ungacha o'zimizga nimadir bo'lib qolmasa mayli. Bo'pti, tezroq olib kel. Voy, ushla tez. Va. Janob mer, endi nima qilamiz? Menda bitta reja bor. Aytgandingiz reja borligini. Yer ortimda ko'rsataman qanaqa rejaligini. Qayoqqa boramiz, janob mer? Izimdan kel, ko'p gapirma. Mayli, qayoqqa endi? O'y tomonga. Jo'xa, kelyapsanmi? Ha, janob mer, kelyapman. Davay, och. O'zingiz ochsizchi? Tentayimsa meni qo'lim yo'q-ku. Aytgancha, sizni qo'lingiz yo'q, kechirasiz. Jinniya, tezroq och. Mana marhamat kiring. Sen birinchi kirsangchi. Sizda oyog'ingiz bor-ku, kiring endi. Tez ko'ray. Mana kirdim. Oho, bu yer qanaqa joy? Bu laboratoriya. Men bu yerda o'zimni klonimni yaratmoqchiman. Ya'ni yaratib bo'lganman. O'sha klon sen bilan birga boradi o'sha shaharga. Juda ham yaxshi-ku. Ha, yaxshi. Davay, richangni bos. O'zingiz bossangizchi? Jinimizdan qo'lim yo'q-ku. Aytgancha qo'lingiz yo'q-a? Hozir mana tak 1 2 3. Dahshatku, qara, u menga o'xshar ekan. Sizni kloningiz bo'lgandan keyin menga o'xshamasa kerak. U chiqdi, ko'rdingmi? Yo'q, sen mensan, bilyapsanmi? Ha, bilaman. O'zing ham mensan. Nima sen meni senlayapsan? Sen axir mendan aytgancha ikkalamiz tengmiz-ku, ikkalamiz bir xilmiz. Bo'ldimi, razboriylar tugadimi? Endi nimadir qilamizmi? Ha, bo'ldi. Qarochi, klon, sen Jo'xa bilan birga shaharga borasan. Keyin u nima bo'lishini tushuntiraman senga. Ha, tushunarli. Sen Jo'xamsan. Ha, men Jo'xa. Tez ketdik unda. Ha, yo'l boshlachi, ketdik. Yaxshi bo'ldi. Bu yerda nima qilyapmiz? Taksi kutyapmiz, taksi. Ha, taksimi? Taksi nima edi? Taksi mashina. Ha, mashinami? To'g'ri. Mashina nima? Mashina bu hech narsa. Sen klonsan, bilmaysan. Klon nima? Hech narsa. Ana taksi keldi. Qani taksi? Taksi nima narsa edi u? Jinni hala kelyapti. O, taksi dahshat narsa ekan. Men sevaman taksi.
hoy jinnimisan bu yoqqa kel mashinaga minib ketamiz. Ha, menamizmi mayli? Yo'q janob mer sen lepsanmi? Ha, men haqiqiy janob bermasman. Ha bu kloni. Shunaqami? Unda ketdik, kamarlarni taqib ollaring. Meni shimim tushib ketmaydi. Ha, meniki tushib ketyapti. Qattiqroq taqib olay hozir. Hozir drift qilaman, qaranglar. Ko'ryapsanlarmi? Dahshat, dahshat. Yetib keldikmi? Hoy Dream. Yetib keldik, mana oz qoldi. Pashti yetib keldik. Ko'rmay qopman. Mayli, tushinglar. Bizdan qancha bo'ldi? O'sha kelishgan summa. Bo'ladimi? Biz kelishmagandik-ku bunga. Bo'ladi, ketaver. Baravni qara, nima bo'ldi? Yur ortimdan, kerak emas unga qarab o'tirma. Qarovchi shu yerdan ichkari kiramiz. Kelyapsanmi? Ha, kelyapman. Bu yerda bitta ochiq eshik bor ekan. Jo'g'a, qutqar bizni iltimos, xotining bizni uryapti. Sizlar xotinimni axir ushlab o'tirgandinglar-ku. Ushlay olmayapmiz, u bizni urib tashlayapti, qara, yana uryapti. Bo'ldi, xavotir olmanglar. Mana bu janob mer sizlarga, mana esa xotinimni olib ketaman. Bo'ldi. Men shu yerda qolaman menda. Shu yerda qolasiz, qarovchi janob mer. Xotin, qanisan? Voy, chiqib ketdingmi? Ketdik, uyga boramiz. Piyoda ketamiz-da, mashina yo'q bu yerda hozir. Mana xotin, qishloqqa ham yetib keldik. Ular senga tegishmadimi o'zi? Tegisha olmaydi hamda o'zi sen karetaga borgansan axir. Sekinroq yur, yugurma, men ham yetishib olay. Sen bilasanmi, agar seni qaytarib olib kelmaganda sensiz yashay olmasdim. O'shaning uchun ham seni qutqarib keldim. Xo'p, hozir janob mer yoniga kirib, men bir ikkita narsani gaplashib olishim kerak. Ya'ni janob merni tashlab kelganim yo'q, uni klonni tashlab kelganman. Buni senga aytmagandim. Sen esa borib bemalol uyda damingni olib tur. Men janob merni oldiga bo'laman. Qarab turing, yana o'g'irlab ketishmasin. Xotining topdingmi? Ko'rmayapsanmi? Mana topdim. Shu xotiningmi seni? Shuku, tanimayapsanlarmi? Tanimay qopman, kechirasan, uzrasan. Sorry brother, sorry. Bo'pti, sorry qildim. Bor, uzoqda o'yna. Assalomu alaykum janob mer. Va alaykum. Qahramon qaytibdi-da. Qanaqa qahramon? Men Jo'xaman, tanimayapsizmi? Bilaman, sen geroysan, geroy. Geroy demoqchimisiz? U kim edi u? Tentak, geroy degani bu qahramon degani. Bo'ldi, tushundim. Super qahramon demoqchisiz meni. Yo'q, oddiy qahramon, supermasdan. Bo'pti, mayli. Xullas sizga rahmat aytmoqchiman janob mer. Bo'pti, rahmat aytishga aytganga, lekin orqaga bitta qara-da. Xo'sh, nima qilibdi? Eshikni ko'ryapsanmi? Yo'q, ko'rinmayapti. Eslasang agar eshikni sindirib otib yuborganding, joyiga tez yangi eshik qo'yib ber. Bo'ldi, hozir 1 sekund topib qo'yib beraman janob mer, bo'ladimi? 1 sekund emas-ku. Mayli, 2 minutmi? Xullas, qanchadan olib kelsang olib kel. Keyin polzekinlaringni ham tez yig'ishtirib olib kel. Soliq to'lamaganiga qancha vaqt bo'lib ketdi. Xo'p bo'ladi janob mer, hozir. Lekin uyimga kira olmayman chunki sabab bor-da. Bo'lmasa asbob uskunalarni shu yerdan ol, birinchi eshikdan. Mayli. Ketmon olaman, bitta tapir olaman, bo'ldi. Bo'pti, bor endi ishni qil. Mayli janob mer. Birinchi o'rinda o'rmondan borib daraxt topib kelishim kerak. Chunki janob merga eshik yasab berishim kerak. Eshigini sindirganim esinglarda bo'lsa agar, kelgan vaqtim shahardan keldimmi o'zi? Yo'q, shahardan keldim ertalab. Shahardan kelgan vaqtim eshigini olib otib yuborgandim. Bilmayman kim qayoqqa uchib ketgan. O'shaning uchun hozir janob merga yangi eshik yasaymanda, eshigiga qo'yib beraman. Keyin esa polzekinlarni ham yig'ishtirib berishim kerak, soliq to'lash kerak. Shu vaqtda ham soliq so'raydi janob mer. O'zi qayerdagi muammo problemalardan qochib kelyapman, yana soliq va shunga o'xshash narsalar so'rab o'tiradi. Xo'p, bugungi sarguzashtim sizlarga yo'qmi bilmayman. Kommentariy yozib qoldiringlar chiqani. Yo'q, bu shu yerda tursin, chunki bu kimgadir hali kerak bo'lib qoladi, o'shanda shu yerdan foydalanib ketsa ham bo'ladi. Bugungi sarguzashtlarga, nima dedim? Bugungi sarguzashtlar yana aytayapman. Короче, yoqqan bo'lsa kommentariy yozib qoldiringlar. Men yana shunaqangi sarguzashtlarni qilishga harakat qilib ko'raman. Animatsiya juda ham qiyin ekan, o'zi ham boshlarim og'rib ketdi. Xo'p, ana endi janob mer eshik olib keldim siz uchun. Hozir to'xtang, bu tomondan qo'yib berish kerak sizga. Stop, noto'g'ri qo'yib yubordim, kechirasiz. Sen qo'ling qiyshiqmi balo? Yo'q, kechiring janob mer, axir qo'lim qiyshiq emas-ku, lekin noto'g'ri qo'yib yubordim. Qo'yib bo'lmayapti-da o'zi janob mer, to'xtang hozir. Mana qo'ydim. Bo'pti, bor endi polzekinlarni yig'ishtirib kel. Mayli, hozir 2 sekund. Polzekinlarim ham anchagina pishib qolgan shekilli. Harakat qilaman tezroq yig'ishtirib kelishga. Hozir uyga xotinim kelgan, dam olyaptimi, bilmayman, ovqat qilyaptimi, nimadir qilyapti, короче. Hozir 1 sekund iloj bo'lsa polzekinlarni yig'ishtirib tashlashga harakat qilaman. 1 sekund yig'ishtirish menimcha kimni qo'ldan kelmasa kerak. Sizlar qo'lingizdan keladimi yo'qmi kommentariy yozib qoldiringlar. Juda polzekinlarning ovozi juda baland chiqyapti. Bilmayman nimaga bunaqa bo'lyapti.
Demak, nimadir problema bor. Bu problemani hal qilish uchun esa keyinroq harakat qilib ko'raman, cho'tka emas. Endi qaytarib ekib chiqish kerak albatta. Tak, sabzilarni ekamiz birinchi qatorga va keyingi qatorga. Chunki sabzi qanchalik ko'p bizga hosil bersa, shunchalik ko'p foyda bo'ladi. Sabzi narxi balandda bizda hozir. Sabzini o'shaning uchun ham ko'proq sotishga harakat qilyapman. Ya'ni ko'proq ekishga va ko'proq o'stirishga, ko'proq hosil olishga harakat qilyapman. Tushunyapsizlarmi axir? Tak, bo'ldi, normalli. Endi bu narsalarni olib borib janob topshiraman va keyin nima qilsam qilaman. Boshqa ishlarim bo'lsa, o'sha ishlarimni qilsam ham bo'laveradi. Tak, telefon kelyaptimi? Alo, eshitaman. Voy Jo'xa, axir bu janob merni o'zi emas ekan-ku. Janob o'zi emas, bilaman. Yaxshisi tinchgina telefondan qochganim ma'qul. Atak, bilib qolsa dabdala, bilib qolib bo'lishdi-ku. Janob mer, ular sizni, ya'ni uni siz ekan emas, nima deyapman? Короче, uni klon ekanligini bilib qolib, voy, nima deyapman, bilib qolishibdi. Tushunarli. Hech narsa qilmaydi. Klonni portlatib yuborsang, ularning atrofidagilar portlab ketadi. Rostdan portlasa bo'ladimi? Ha, telefoningda kod bor, o'sha kodni ter. Obbo, telefonimni ko'chaga tashlab kelibman. Hozir telefonimni olib kelib portlatib yuboraman yaramaslarni.